Aynikularda mustaqillik ayyomi shukuhi kirib bormagan hududning o'zi yo'q. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiorida o'tkazilayotgan bayram tadbirlari tinch va osuda hayotimiz, xalqimiz farovonligi, shukronalik namoyishiga aylangan. Ularda yutuqlar sarhisob qilinib, ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyot sari yangi marralar belgilanmoqda. Samarqand shahridagi mo'jiza amfiteatri. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz degan g'oya ostida o'tkazilgan viloyatning asosiy bayram tantanalari ushbu majmuada tashkil etildi. Viloyat faollari, nuroniylar, keng jamoatchilik vakillari, yoshlar ishtirok etgan bayram tadbirida so'nggi yillar ichida yurtimizda inson qadrini ulug'lash, xalqimizning yanada farovon hayot kechirishi yo'lida olib borilayotgan islohotlarning samarasi e'tirof etildi. Bayram tadbiri san'at ustalari, badiiy jamoalarning ona vatanni, yurtni madh etgan kuy qo'shiqlari bilan yanada fayzli kechdi. Xususan, bolajonlarning chiqishlari, turli millat vakillari jamoalarining raqs va qo'shiqlari to'planganlarga olam-olam zavq bag'ishladi. Samarqand viloyatida yashab faoliyat ko'rib yurgan 11 ta milliy madaniyat markazi hamma shu yerdadir. Biz birga shu müstakillikimizin 31 yılını nişanlayabiliriz. 11 milli medeniyet merkezlerinde her bir şerait yaratırken dostluk uyumuz var. Burada bizim faaliyetimiz için her bir şeraitler vardır. Benimce hiçbir cahide bu eseri görmeyeyim ben. Ko'hnakent osmonni ziraporlagan rang-barang mushaklar yog'dusi Samarqand oqshomlariga yanada o'zgacha tarovat baxsh etib, bayram qatnashchilariga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri Farg'onada ham bu yil o'zgacha tantana qilinmoqda. Viloyat teatr va konsert saroyi ochiq maydonida farg'onaliklar uchun Istiqlol ayyomiga bag'ishlangan bayram tadbiri bu yil mutlaqo boshqacha, o'ziga xos formatda namoyish etildi. Sahna uchun tayyorlangan dekoratsiya, turfa chiroqlar barchasi bir-biriga uyg'un va ularda Istiqlolning shukuhi, xalqimizga xos qadriyatlar aks etgan. Bu nurafshon kunlarga yetib kelishimizga sabab bo'lgan ajdodlarimiz simolari, farg'onalik O'zbekiston qahramonlari qiyofalarini aks ettirishga alohida urg'u berildi. O'zbekning asl yurtparvar o'g'loni, yuragi yoniq shoiri Erkin Vohidov va yurtimizning faxriga aylangan, mamlakat qishloq xo'jaligi sohasi rivojiga katta hissa qo'shgan Lolaxon Murodovalar alohida yodga olindi. Farg'onalik yoshlarning ilm-fan, san'at, madaniyat, sport sohalarida erishayotgan natijalari, ulkan parvozlari muhtasham sahnada, qo'shiqlarda, olqishlarda namoyon bo'ldi. Ertamiz egalari bo'lgan jajilarimizning istiqlolni tarannum etuvchi qo'shiqlari, jo'shqin raqslari barchaga xush kayfiyat ulashdi. Viloyatda faoliyat olib boruvchi milliy madaniy markazlarning badiiy chiqishlari ko'p millatli xalqimizning ahil inoqligini ko'rsatadi. Vatanparvarlikni targ'ib etuvchi harbiy chiqishlar, qo'shiqlar, ona vatanga sadoqat hislarini jo'sh urdirdi qalblarda. O'zbek ashulachilik san'atida Farg'ona maktabini yaratishga katta hissa qo'shgan hofizlar Jo'raxon Sultonov, Amurjon Uzoqovlarning betakror ovozlari bilan yangragan qo'shiqlarni bugungi avlod hofizlari davom ettirdi. Farg'onaliklarning jo'shqin raqslarida, shodimon tabassumlarida ko'rish mumkin. Mushaklar saluti esa Farg'onadagi mustaqillik bayrami osmoniga turfa ranglar qo'shdi. Jizzax shahrining eng so'lim go'shalaridan biri, O'rda ekologik bog'ida tashkil etilgan bayram tadbirida keng jamoatchilik vakillari, ilm fan madaniyat sohasi fidoilari, nuroniy keksalar, shuningdek, faol yoshlar ishtirok etishdi. E'tirof etish joiz, bu yil bayram tadbiri har qachongidan ham o'zgacha kayfiyatda, mukammal yondashuv asosida tashkil etilgan. Boy tarix, shonli o'tmish va nurafshon kelajak sahnaviy kompozitsiyalarda aks ettirildi. Xususan, yurtimiz tarixidagi uyg'onish davrida ijod qilgan mumtoz adabiyot vakillari, ilm-fan rivojiga hissa qo'shgan allomalar, xalq orasida ma'rifat uyg'ota olgan jadidlar simolari gavdalantirildi. Eng ajoyib voqealar mana shu mustaqillik davrimizda bo'layapti. Bunday davlatda ishlamasdan bo'lmaydi. Fursatdan foydalanib, men butun soha xodimlarini, butun xalqimizni bayram bilan tabriklayman. Tinch, osoyishta yurtda qancha bayram qilsa, qancha tantana qilsa yarashadi. Bayram tadbiriga baxtli bolalik tarannum etilgan kuy qo'shiqlar, quvnoq raqslar yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Mudofa salohiyati, sportdagi yutuqlari bayram ko'rgazmalarida aks etdi. Ustoz san'atkorlar ishtirokidagi zamonaviy va mumtoz navolar, yosh umidli xonandalarning ijrosidagi qo'shiqlar ketma-ketligi barchani raqsga chorladi. Shu kuni prezident farmoni bilan davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'lgan faollar munosib taqdirlanishdi. Tadbirda inson qadri uchun tamoyil asosida izchillik bilan amalga oshirilayotgan ishlar,
Bunga alohida jonbozlik ko'rsatgan jizzaxlik fidoilarning ulkan hissalari borligi e'tirof etildi. Namangan viloyatida ham istiqlolimizning 31 yillik tantanalari Namangan shahridagi afsonalar vodiysi tematik bog'ida ko'tarinki ruhda nishonlandi. Bayram tadbiriga tashrif buyurayotgan har bir yurtdoshimiz chehrasidan shodu xurramlik, taqdiridan rozilik, hayotidan mamnunlikni ilg'ab olish qiyin emas. Davlatimiz rahbari boshligida katta maqsadlarni qo'ydik. Yangi imkoniyatlar eshigi ochildi. Mana shunday imkoniyatlarga yarasha biz yoshlar albatta o'zimizni o'z iste'dodlarimizni, qobiliyatimizni mana shu yurt uchun, mana shu yurt taraqqiyoti uchun, tinchligi uchun, aziz xalqimiz uchun albatta fido qilishimiz kerak va albatta mana shu sohada, yoshlarning har sohada erishayotgan yutug'imiz bu prezidentimizga qanot bo'ladi, mamlakat taraqqiyotiga qanot bo'ladi. Bayram tantanalari Namangan viloyat madaniyat markazi san'at ustalari tomonidan tayyorlangan maxsus konsert dasturi teatrlashtirilgan tomoshasi bilan boshlandi. Sahna maydonidagi katta ekranda yangilanayotgan Namanganning tasvirlari aks etgan rolik namoyish etilganda ochig'i yurtdoshlarimizning qalbidan hayajonli shu bilan birga zavqli onlar o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Darhaqiqat, mustaqillik bayrami tantanalari bu shunchaki konsert dasturi emas. Bu tantana har bir inson qalbida hurriyat bergan ne'matlarga shukrona keltirish kuni, erkning, istiqlolning uning taqdiriga ta'sirini his etadigan kun. Har jabhada O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar, xalq ta'limini olamizmi, sog'liqni saqlashni olamizmi? Kuruluş, rivojlanış olamız mı? Şahar kuruluşu deyemiz mi? Hamma cevhada güzellik böyle yaptı, kuruluşla böyle yaptı. Bundan nihoyatda xalqimiz xursand. Bayram so'ngida taqdim etilgan mushakbozlik istiqlol bergan ne'matlarni qadriga yetish, uni ko'z qorachig'idek asrab avaylash uchun yonib yashash lozimligini yana bir bor eslatdi. Buxoroning Arq qo'rg'onida yangi O'zbekistonda el aziz inson aziz shiori ostida O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligini nishonlash arafasida o'tgan davr mobaynida bosib o'tilgan murakkab yo'limizga yana bir bor nazar tashlash, mustaqil taraqqiyotimiz davomida amalga oshirilgan ishlar, erishilgan natijalarni xolisona baholash va ularning mohiyati va ahamiyatini keng jamoatchilik, butun xalqimiz ongi shuuriga yetkazish maqsadga muvofiq yangi O'zbekistonning so'nggi barqaror rivojlanish yillarida xalqimiz tomonidan tarixan qisqa davrda amalga oshirilgan ishlar tufayli shahar va qishloqlarimiz butun mamlakatimizning qiyofasi tobora ochilib obodlikka yuz tutdi. El aziz ekanligi, inson aziz ekanligi, inson qadri ulug' ekanligi olib borilayotgan islohotlarda har bir jihatda ko'rinib turibdi. Jumladan bizning tumanimizda ham Qishliqonda ham qator bunyodkorlik ishlari amalga oshirildiki, bu xalqning kayfiyatiga, ayollarimizning kayfiyatiga, xotin-qizlarimizning kayfiyatiga juda ijobiy samara berdi. Albatta, bu ishlarning barchasi mustaqilligimizning 31 yilligida yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz g'oyasi naqadar xalqimiz hayotida o'z aksini topib borayotganining amaliy ifodasidir. Bayram tantanasi yosh ijrochilar, respublika va viloyat san'at ustalarining katta gala konserti va teatrlashtirilgan tomoshasi bilan davom etdi. Eng aziz, eng ulug' bayram barchamizga muborak bo'lsin.